Chuv tushib qolishdan qo'rqaman. Agar menga ishonsang, pullaringni ishga solib daromad olish yo'llarini o'rgataman, dedi u. Bir yildan so'ng shaharning tashqi devorini qurish ishlari tugaydi. Keyin har bir kirish postiga shaharning dushmandan himoya qilish uchun bronzadan yasalgan darvozalar o'rnatiladi. Ninivada bu darvozalarni qurish uchun metal yetishmaydi. Rejam oddiygina. Biz bir necha kishilar tillalarimizni qo'shib uzoqda joylashgan mis va qalay koniga maxsus karvon bo'lib boramiz. Keyin shaharda uning darvozalari uchun metal olib kelamiz. Podshoh farmonlar tayyorlashga buyruq berganida faqat biz metal topib bera olamiz. Hukmdor metal uchun katta haq to'laydi. Mabodo podshohimiz bizdan metal sotib olishni xohlamasa, baribir molimizni bozorda katta foydasiga sotishimiz mumkin deb meni ishontirdi. Bu taklifda meni 3-chi qonun, tajribali tadbirkorning maslahatidan foydalanish imkonini ko'rdim va unga amal qilib yutqazmadim. Tijoriy amaliyotimiz muvaffaqiyatli chiqib, mening kamtarona jamg'armam ancha boyidi. Keyin men o'sha guruh tarkibida boshqa manfaatli reja tadbirlarida ham qatnashdim. Mening sheriklarim qay sohaga pul tikishsa, foyda olishni biladigan usta tadbirkor ekanlar. Pul tikkan kishi ziyonga botmay imkon boricha katta foyda olishi uchun ular har bir ish boshlanishdan avval pishiq puxta reja ishlab chiqishardi. G'o'rligim bois o'zim yo'l qo'ygan shubhali poyga o'yinlari va oldi-sotdi amaliyotlarida bu odamlar aslo yo'l qo'ymas edilar. Ular har qanday tovlamachilikni darrov fosh qiladilar. Shu odamlar bilan men o'z mablag'imni xavfsiz va foydali ishlarga tikishni o'rgandim. Yillar o'tib boyligim tez sur'atda o'sib bordi. O'zim boshda yo'qotgan tillalarimni qayta tiklab qina qolmay, ularni ancha ko'paytirib ham oldim. 10 yillik hayotimda omad mendan yuz o'girganida va kulib boqqanida ham, mashaqqatlar chekib tajriba orttirganimda ham otam yozib bergan boyishning 5 ta qonuni hech qachon pand bermadi. Bu qonunlarni bilmagan kishilarning qo'liga tilla kamdan-kam tushadi, ammo tez sarf bo'lib ketadi. Ammo kimda-kim shu qonunlarga qat'iy amal qilsa, tilla uning quliga aylanadi. Namazir gapirishdan to'xtab, chetroqda turgan qulga ishora qildi. G'ulom qo'lida birdaniga 3 ta og'ir charm xalta ko'targancha sohibining yoniga keldi. Ulardan biri Namazir otasining oyoqlari ostiga polga qo'yib, padariga murojaat qildi. Siz bir xalta pavilyon tillasini bergan edingiz. Men og'irligi teng bir xalta Niniyeva tillasini qaytaryapman. Menimcha bu teng ayirboshlash ekanini hamma ko'rib turibdi. Yana menga dono maslahatlaringiz bitilgan taxtacha bergan edingiz. Uning o'rniga sizga 2 xalta tilla qaytaryapman. Shu so'zlarni aytib, Namozir qulning qo'lidan qolgan 2 ta xaltani olib, birinchi xaltaning yoniga qo'ydi-da, tiz cho'kib ota-onasining oyoqlarini bo'sa qildi. Bu bilan men sizning dono maslahatlaringiz tilladan ham a'lo ko'rishimni isbotlamoqchiman. Dono pand nasihatlarni tilla bilan o'lchab bo'larmidi? Tadbirkorlikda donolik, tajribalik bo'lmasa, tilla tez g'oyib bo'ladi. Donishmand, oqil kishilarda esa tilla ko'paygandan ko'payadi. Buni mana shu 3 xalta tillalar isbotlab turibdi. Sizning oqil maslahatlaringiz tufayligina boy va hurmatli kishiga aylanganimni huzuringizda turib aytish menga qanchalar quvonch baxsh etayotganini bilsangiz, Etoqtajon. Arkad qo'lini o'g'lining boshiga qo'ydi. Sen hamma saboqlarni yaxshi o'zlashtirib olibsan. Allohga shukr, o'z boyligimni ishonib topshira oladigan o'g'lim borligidan men o'ta baxtiyorman. Bu hikoyasini tugatib, eshituvchilar tomonga sinovchan nazar tashladi. Biz uchun Namozirning tarixi qanday ahamiyatga ega? So'radi u. Qay biringiz otangiz yoki qaynotangiz oldiga borib, mol-mulk va mablag'ingizni oqillik bilan boshqarayotganingiz haqida hisobot bera olasiz. Agar siz ularga men uzoq safar qildim, ko'p narsalarni bildim va ko'p pul ishlab topdim, ammo ta'assuflar bo'lsinki, yonimdagi tillalar juda oz. Mablag'imning bir qismini aql xush bilan sarfladim, bir qismini o'yin kulgiga sarflandi, lekin tillalarning kattagina miqdorini ahmoqligim tufayli yo'qotdim desangiz, otangiz yoki qaynotangiz nima deb o'ylashadi? Agar shu paytgacha faqat taqdir qismatning xohishiga ko'ra kimdir boy, kimdir kambag'al, qashshoq bo'ladi deb o'ylayotgan bo'lsangiz, qattiq adashasiz. Boyishning 5 ta qonunini bilgan va unga qat'iy amal qilgan insongina davlatmand bo'ladi. Yoshligimdan shu qonunlarni bilib olib, to'xtovsiz amal qilib kelayotganim uchun men omadli savdogarga aylandim. Hamisha yodingizda saqlang, tez kelgan boylik tez ketadi. Egasiga quvonch baxsh etuvchi davlat asta-sekin mukammal bilim va og'ir mashaqqatli mehnat orqali yig'iladi. O'zgalar kuchi, mablag'i, boyligi hisobiga to'plangan qo'lga kiritilgan dasmoyalar hech qachon kishiga moddiy va ruhiy halovat hech qachon bag'ishlamaydi.
aldamchi tovlamachilar bir kun it azobida o'lib ketishadi. Pul. Pul ishlab topish aqlli, mehnatkash kishi uchun rohatbaxsh mahsulotning o'zidir. Biroq topilgan mablag'ni asrab qola olish, uni ko'paytira olish qobiliyati hammaga ham nasib qilmagan. 5 qonunning har biri chuqur ma'noga ega. Ularning zamiridagi zakovatni ko'ra olganim uchun men 5 qonunni yoddan bilaman. Men hozir aytadigan so'zlarni takror bo'lsa-da yaxshilab o'qib oling, toki yana qaytarishimga to'g'ri kelmasin. Boyishning 1-chi qonuni. Kimda kim ishlab topgan pulining 10dan 1 qismini doimiy bir chetga yig'ib borsa va to'plagan mablag'ini manfaatli tadbirkorlik rejalariga dastmoya qilsa, yig'ayotgan boyligi asta-sekin kattalasha boradi. Keyin boylik sohibi narigi dunyoga ketganida ham oilasi shu mablag' hisobiga qiynalmay kun kechiradi. Bu qonun tilla, xuddi shunaqa xususiyatga ega kishilarga intilishini tasdiqlaydi. Men buni o'z hayotim misolida isbotlashim mumkin. Qancha ko'p tilla yig'sam, ular menga ishlab ko'payib boraveradi. Men topganlarimni 10dan 1 qismini yig'ib borib, ishga solgan tillalarim menga yanada ko'proq tillalarni yetaklab keladi. Ayni mana shugina birgina qonunning asl ma'nosidir. Boyishning 2-chi qonuni. Tilla uni oqlona rejalarga dastmoya qilgan aqlli kishilarga naf keltiradi. Aslida tilla bebaho ishchi, imkoniyat tug'ilishi bilanoq ko'payishga, yana ko'proq miqdorga yetishga harakat qiladi. Topganingning 10dan 1ini yig'a olgan kishi uchun manfaatli rejalarga tillasini dastmoya qilish imkoniyati tug'iladi. Yillar o'tgan sayin daromad ham ko'payib boraveradi. Boyishning 3-chi qonuni. Tilla himoyaga muhtoj. Shu bois ehtiyotkorlikni va tajribali tadbirkorlikning maslahatini ma'qul ko'radi. Tilla ehtiyotkor, hushyor sohibiga intilganidek, taralla bedod, hisob-kitobni, mehnat qadrini bilmaydigan kishilardan qochadi. O'z mablag'ini naf keltiruvchi rejalarda ishlatish maqsadida dono maslahatlarga osgan kishining boyligi saqlanib qolishdan tashqari ancha ko'payadi. Boyishning 4-chi qonuni. Ishbilarmon o'zi tushunmaydigan sohalarga ishlashga majburlashni tilla yoqtirmaydi. Tillasi bo'lsa-yu, lekin ularni sof foyda beruvchi qaysi sohaga kiritishini bilmaydigan kishilar qiyin ahvolda qoladilar va shoshganlardan o'z tuyg'ulariga ishonib tanlashda adashishlari mumkin. Bu esa tillaning qo'ldan ketish demakdir. Boyligidan mosuvo bo'lishni xohlamagan kishi tajribali, oqil tadbirkorlarning maslahatlariga quloq tutadi. Dono maslahatlariga amal qilmay, o'z bilganlarida ish tutuvchilar, ya'ni o'z bilarmon hammani adashtiradi, qiyin ahvolga solib qo'yadi. Boyishning 5-chi qonuni. Oson boyishdagi xom xayol rejalar va yetib bo'lmas havaslarga boyligini sarflagan kishidan mutlaqo tilla qochadi. Tillaga endi-endi ega bo'lganida g'or kishilar ertaga u qilvoraman, bu qilvoraman kabi xom xayollarga beriladi. O'ylanmagan rejasiz maqsad va havoli orzular tolamachilarning balandparvoz va'dalari oz fursatda boy qilib yuborganidek o'ziga magnet qilib tortadi. Mana shunda bunday xatarli amaliyotlarning ortida qanday xavf yashiringanligini biladigan tajribali tojir savdogarlar maslahatiga quloq osish foydadan xoli bo'lmaydi. Shuni alohida ta'kidlaymizki, bugungi eng usta ishbilarmonlarning ham kamida 30-50% tovlamachilar g'alvariga tushgan, qo'li kuygan, tili va puli kuygan kishilardir. Ha, siz ham Nineveyga ketayotganda nomazirni aldagan tovlamachilarni unutmang. Laqma va tajribasiz kishilar bunday muttahamlarning tuzog'iga osongina ilinadilar. Mana shu yerda men o'z hayotim tarixini tugataman. Boyishning qonunlarini sizlarga so'zlab berib, o'z muvaffaqiyatlarim sirini ochdim. To'g'risini aytganda bu hech qanday sir emas, har bir inson bilishi kerak bo'lgan haqiqatdir. Ertaga biz Vavilonga kirib boramiz. Qaranglar, ibodatxonadan yuqoriroqda doimo yonib turuvchi mashalani ko'ryapsizlarmi? Bu tilla shaharning timsoli. Ertaga har biringiz halol mehnatingiz orqali orttirgan tillalaringizga ega bo'lasiz. Aziz do'stlarim, muhtaram kitobxonlarim, savolimga javob bering. Tilladan qanday foydalanganingiz haqida 10 yildan so'ng qanday hisobot berasiz? Agar oralaringizda nomazirdek ish tutuvchi, ya'ni uning otasi Arkadning dono maslahatlariga amal qilib, tillasining bir qismini naf keltiruvchi tojirlikka ishlata oluvchi topilsa, unda u ham ayni nomazirdek badavlat va hurmatli kishiga aylanadi. Oqilona amaliyotlarimiz hayotimiz davomida bizga quvonch va rohat baxsh etish uchun orqamizdan ergashib yuradi. G'urlik va laqmaligimiz esa xurlik va xorlik keltiradi. Bu haqida unutmaslik lozim. Hayotimiz davomida bizni omadsizliklar ta'qib etaverishi
bajarishimiz lozim bo'lgan qandaydir amaliyotlarni amalga oshirmaganligimiz sabab bo'ladi. Bu bizning boy bergan imkoniyatlarimizdir. Babilonning boyliklari bitmas tuganmasdir. Hech kim uning hisobiga yetgan emas. Yillar o'tib ko'payib borayotgan bu boyliklar boshqa yurtlarda xazinalar kabi oqil savdogarlarning mashaqqatli mehnatiga berilgan haqdir. Sizlarning xohishlaringiz, xatti-harakatlaringiz sehrli kuchga ega. Kuch-quvvatlaringizning boyishning 5ta qonuni bilan uyg'unlashtirsangiz, Babilonning boyliklari sizniki bo'ladi. Babiloncha hamkorlik. 50ta tilla tanga hech qachon Rodanning babilonlik nayza tayyorlovchi ustaning hamyonida bunchalik ko'p tilla bo'lmagandi. Podshoh saroyidan chiqqan usta asosiy ko'chadan shahdam yurib kelarkan o'ta vaqtli edi. Tilla tangalarning hamyonida yoqimli jaranglashi Rodanga hayotida eshitgan eng yoqimli musiqa bo'lib eshitildi. 50ta tillaning hammasi o'ziniki. Usta hali ham o'z omadiga ishonmas edi. Jingir-jingir qilayotgan ana shu kichkina metal parchalari qanchalik kuchga ega ya? Ularga ko'ngling tusagan barcha narsani, katta hovli joy, yer mulk, qo'y, tuya, ot va arava, umuman barcha ko'pgina ashyolarni sotib olsa bo'ladi. Boyligini qanday sarflasa bo'lar ekan, hozir singlisi yashaydigan yonbosh ko'chaga burilar ekan, Rodan faqat yonidagi xazina haqida o'ylardi xolos. Bir necha kundan so'ng omadli Rodan tilla taqinchoqlar va noyob matolar bilan savdo qiluvchi Matonning do'koniga kirib keldi. Atrofidagi nozik taqinchoqlarga nazar solmay, to'g'ri do'konning odam yashaydigan ichkari qismiga o'tdi. Bu yerda endigina qalin gilamga joylashib olgan Maton qora tanli quli keltirilgan taomni yemakka qo'l cho'zib turgan ekan. Boshim qotib qoldi. Nima qilishni bilmayapman. Maslahat bersangiz-chi, birodar, dedi Rodan eshikdan kirib. Matonning rangpar, kasalmand, sariq yuzlariga tabassum yugurdi. Qanday beboshlik qilib qo'ydingki, menga arz qilib kelibsan? Qimorda yutqazib qo'ydingmi yoki birorta jonon boshingni aylantirib qo'ydimi? Men seni ko'p yillardan buyon bilaman. Hali biron marta oldimga yordam so'rab kelmagansan. Menga oltin emas, sening dono maslahating kerak bo'lib qoldi. Ana uni qaranga, hech kim sudxo'rning oldiga maslahat so'rab kelmaydi. Yoki quloqlarim noto'g'ri eshityaptimi? Men rost aytayapman. Nahotki ustarodan barchadan aqlliroq ekan. Chunki Matonning oldiga tilla uchun emas, maslahat olgani kelibsan. Aksariyat bu xonaga yengil-yelpi hayot kechirishlarining oqibatlari va o'z xatolarini tuzatish umidida oltin olgani kelishadi. Ammo maslahat so'rab ilk marotaba tashrif buyurishdi. Gap shundaki, birodar, boshiga tashvish tushgan kishiga aynan menday odam kerakli. Yo'l yo'riqni ko'rsata oladi. Ana shunaqa, sen men bilan birga tushlik qilishing kerak, Rodan gapida davom etdi. Ey Ando, qulini chaqirdi. Maton do'stim Rodonga chiroyli gilamga to'shalgan ko'pgina noz-ne'matlarga va katta kosada sharob keltir. U mendan maslahat so'rab kelibdi. Bugun Rodan aziz mehmonimiz. Endi do'stim, boshingga tushgan tashvishdan so'zlashib, hamma gap podshohning sovg'asida, dedi. Podshohning sovg'asini tashvish deb aytayapsanmi? Qanaqa sovg'a ekan u? Hukmdorimiz shaxsiy soqchilari uchun men yasab bergan nayzalardan juda xursand bo'lib ketib, 50ta tilla tanga sovg'a qildi. Endi ularni qanday sarf qilishni bilmay, boshim qotgan. Har soatda tanish bilishlar boyligimdan ozgina qarz berib turishimni so'rayverib, jonga tegishmoqda. Bu tabiiy hol. Tillasi borlardan ko'ra oltinga ega bo'lishni xohlovchilar ancha ko'p. Nima, ularga yo'q deb ayta olmaysanmi? Iroding bo'shmi? Ko'pchiligiga yo'q dedim. Biroq ba'zan mayli deyish osonroq kechadi. Masalan, jon dilimdan yaxshi ko'rganim singlimga yo'q deya olmayman-ku. Gaping to'g'ri. Singilga so'raganini berib xursand qilish kerak. To'g'ri-ku, lekin u pulni eri Araman uchun so'rayapti-da. Erini davlatman savdogar sifatida ko'rmoqchi. Singlimning fikricha, erining hozircha omadi chopmayotgan emish. Men tillalarimni berib tursam, oyoqqa turib olib keladigan daromadidan qarzini qaytararmish. Do'stim, uning gapini bo'ldi Maton. Sen juda jiddiy mavzudan so'z ochding. Qo'lingdagi tillalar senga ulkan mas'uliyat yuklaydi. Do'st birodarlaring bilan munosabatlaringni o'zgartirib yuboradi. Sen boyligingni yo'qotib qo'yishdan yoki tovlamachilik qurboniga aylanishdan qo'rqa boshlaysan. Shu bilan bir vaqtda tilla kuch-qudrat tuyg'usiga cho'mdirib, yaxshilik qilishga ham undaydi. Jonivorlar tilini tushunadigan Nineviyalik dehqon haqidagi masalni eshitganmisan? Mening gaplarimga yaxshilab quloq solib aytganlarimga amal qilsang, qarz berish tillani bir qo'ldan boshqa qo'lga o'tishdan boshqa narsa emasligini tushunib olasan. O'sha dehqon har oqshom hovlisida jonivorlarning suhbatini tinglab o'tirar ekan, bir kuni ho'kiz o'zining achchiq taqdiridan eshakka nolayotganini eshitib qolibdi.
Men azondan qaroq tomgacha og'ir omoshni tortib yurishga majburman. Ayozli qishda va jaziramada yozda oyoqlarim og'rib bo'ynim qotib qolsa ham baribir ishlashga majburman. Sening esa vaqting chog' o'tadi. Üstünge baxman yopishadi va sen xo'jayinni mindirib yurasan xolos. Agar xo'jayin hech qayoqqa bormasa, kechgacha mazza qilib maysalarni chimdib yotasan. Eshak tabiatan ahmoq bo'lsa-da, xo'kizga rahmi kelib, do'stim debdi. Ishing nihoyatda og'ir bilaman. Qo'limdan kelganida jon deb yordam berardim. Men senga dam olish yo'lini o'rgataman. Talab qul seni bo'yningga omoch ilish uchun kelganida yerga yotib olib bo'kiraver. Shunda u xo'kiz kasal bo'lib qolganini bugun ishlolmaydi deb o'ylaydi. Xo'kiz eshak aytganidek qilibdi va qul sohibining oldiga kelib, xo'kiz kasal bo'lib qolganini, bugun omoshni umuman torta olmasligini aytibdi. Unday bo'lsa, debdi dehqon, eshakni dalaga olib chiq deb, bugun ishlasin degan ekan. Do'stiga maslahati bilan yordam bermoqchi bo'lgan eshak kechgacha o'zi ishlashga majbur bo'libdi. Kechqurun bo'ynidan og'ir omoshni yechganlarida qorganidan oyoqlarida arang turardi. Dehqon ikkovining suhbatini tinglash uchun yana hovliga chiqibdi. Sen haqiqiy do'stsan, debdi xo'kiz. Dono maslahating tufayli kechgacha mazza qilib dam oldim. Men esa e'tiroz bildiribdiki, eshak barcha rahmdilliklar birovlarga yordam berishni xohlovchilar singari sening o'rningga ishlashga majbur bo'ldim. Endi ishdan bo'yin tovlama, chunki agar ertaga ham yer hayday olmasang, xo'jayin seni qushxonaga topshirib yuborishini quliga tayinladi. O'zim eshitdim. Menimcha to'g'ri qiladi, chunki sen yalqovsan. Ular bir-birlariga boshqa so'z demadilar va o'rtadagi do'stlik ham barham topdi. Endi menga qissadan hissa chiqarib bera olasanmi? Ancha ta'sirchan hikoya ekan, javob berdi Rodan. Lekin ma'nosini men anglamadim. Ey, xulosa oddigina. Agar do'stingga yordam bermoqchi bo'lsang, shunday qilginki, uni ezayotgan tashvish sening boshingga tushmasin. Dan ham oqilona hikoya ekan. Aslida ham singlimning erining omadsizligini o'zimga olmoqchi emasman. Menga qara, Maton, sen ko'pchilikka qarz berasanmi, olgan pullarni qaytarishadimi? Maton ko'pni ko'rgan kishilardek ma'noli jilmaydi. Tillalaring o'zingga qaytishiga ko'zing yetmasa qarz berib bo'larkanmi? Tillasi qanday maqsadlarga ishlaydi va bu hamkorlikdan foydasi bilan qaytib kelish kelmasligini aniqlay olmagan sarmoyador bu hunarini tashlashi kerak. Qarz berish pulni ko'kka sovurishmi yoki daromadli ishmi? Shuni ko'rish, bilish ham aql zakovat belgisidir. Hozir men senga qarzdorlar garovga tashlab ketgan buyumlarni saqlaydigan omonat sandig'imni ko'rsataman. Maton xonaga ustiga qizil balqut yopilgan va yon atrofi bronza taxtachalardan bezalgan sandiqni olib kirdi. Uni polga qo'yib, qopqog'ini ochdi. Har kimga qarz berayotganimda evaziga undan biror buyumni garov olib qolib, to' pullarim o'zimga qaytmagunicha shu sandiqda saqlayman. Pulimni olib kelganlarda buyumlarni qaytaraman. Aksi bo'lsa, mening ishonchimni oqlamaganlardan esdalik sifatida ashyolari menda turadi. Boy kishilarga qarz berish xavfsizroq, chunki ularning yer mulklari, qimmatbaho ziynatlari, tuyalari bor. Qarzini to'lay olmasa, ularni sotish mumkin. Ba'zan bahosi olgan pulidan bir necha bor katta tag'inchoqlarni garovga qoldirishadi. Ba'zan mabodo qarzini o'z vaqtida qaytara olmasa, yer mulklarini menga o'tkazishlari haqida tilxat yozib qoldirishadi. Shu yo'l bilan men o'zimni nopok qarzdorlardan himoya qilaman. Qarz oluvchilarning boshqa toifasi ham bor. U insonlar mehnat qilib pul topa oladilar. Ular qatoriga sen ham kirasan. Agar ular halol bo'lsalar yoki baxtsizlikka yo'liqmasalar, o'z vaqtida olgan pullarini foydasi bilan qaytaradilar. Shunaqa odamlarga qarz bersam, insonparvarlik ham qilgan bo'laman. Yana shunaqa insonlar ham uchraydiki, ularda na mol-mulk va na daromad bor. Hayot nihoyatda shafqatsiz, hamma ham hayotda o'z o'rnini topa olmaydi. Unaqalarga men shunchaki pul berganimda allaqachon xonavayron bo'lardim. Lekin shu bilan birga ularni o'z kulfati bilan yolg'iz qoldira olmayman va agar do'stlari, oshnalari halol insonligini tasdiqlab, kafillikka olishsa, qarz beraman. Mana qara, Maton sandiqdan bronza ziynat buyumni oldi va qip-qizil matosidan chiqarib og'izda siladi. Taqinchoq umrbod menda qoladi. Boisi uning xo'jayini olamdan o'tgan. Men bu taqinchoqni uning sohibini qadrlagandek juda qadrlayman, chunki u do'stim edi. Do'stim, Sharqdan sohibjamol qizni olib kelgunicha mening savdodagi sherigim edi. Butun Babilonda unday go'zalni topa olmas edingiz. Do'stim bor yo'g'ini shu xurliqoning ko'nglini olish yo'lida sarflab yubordi. Aql hushini yo'qotib qo'ygandek edi go'yo. Tillalari tugagach oldimga g'amgin holda keldi. Men birodarim bilan uzoq suhbatlashdim va hammasini qayta boshlashi uchun unga yordam berishga va'da qildim. U erta-yu kech tinimsiz mehnat qilishini aytib, hamma avliyolarni o'rtaga qo'yib qasam ichdi.
Biroq orzulari amalga oshmadi. Ikkovlari janjallashib qolishganda ayol uning yuragiga pichoq sanchgan. Qizchi suradirodan. Mana shu taqinchoq undan qolgan bor yo'q buyum. Maton qizil matoni yana mehr bilan siladi. Qilib qo'ygan ishidan qo'rqib ketgan qiz o'zini daryoga tashlagan. Bu ikki qarz endi hech qachon qaytib kelmaydi. His hayajonga berilgan insonlar bizdakalar uchun juda xavflidirlar. Rodan shuni bilib qo'ysang foydadan xoli emas. Mana bu esa butunlay boshqa tarixdan hikoya qiladi. Maton yovvoyi buqa suyagidan yasalgan uzukni qo'liga oldi. Bu uzuk bir dehqonniki. Men uning xotinidan gilam sotib olaman. Qurg'oqchilik kelib ularning oilasi och qoldi. Men dehqonga yordam berdim va u yangi hosilni yig'ib terib olganidan so'ng qarzini qaytaradi. Ertasiga dehqon qaytib kelib, uzoq yurtlardan kelgan savdogarlar o'sha yoqlarda yashovchi g'aroyib echkilar haqida gapirishganini aytdi. Ularning uzun va mayin junidan go'zallikda beqiyos gilamlar to'qsa bo'lar ekan. Dehqonning safarga borib bir otar echkilar keltirish uchun pul so'radi. Men unga aytgan tillasini berdim. Hozir u echkilari bilan qaytib kelgan. Yanagi yil men Babilon boylarini nodir gilamlar bilan lol qoldiradigan bunday gilamlarga ega bo'lmoq uchun bor davlatlarni ayamaydilar. Ertaga dehqon qarzini to'lab, uzugini olib ketadi. Nahotki qarzdorlar qarzini to'lashga shoshilsa, hayron qoldiradi. Agar ular olgan foydadan qarzini to'lasa, bu menga ma'qul. Ammo insonlar shaxsiy byudjetidagi yirtiqini yamash uchun qarz so'rasa, men pul berishdan oldin 100 bora o'ylab ko'raman. Mana bu buyum haqida gapirib berchi, iltimos qildirodan. Sandiqdan og'ir, qimmatbaho toshlar bilan bezatilgan tilla bulag uzukni chiqarib, mening do'stimga ayollar yoqadi shekilli, maton ma'noli tirjaydi. Men ham qari emasman, e'tiroz bildirdirodan. Mening bunga shubham yo'q, ammo bu safar sevgi tarixini eshitaman deb ovora bo'lma. Bilaguzukning egasi semiz, yuzlarini ajin bosgan kampir. Uni eslashim bilan badanimda titroq paydo bo'ladi. Qachonlardir kampir shoning puli ko'p bo'lgan, lekin og'ir damlar kelib, oilasi qashshoqlashib qoladi. Ayol yakka yagona o'g'lini savdogar qilmoqchi bo'ladi va tilla so'rab menga murojaat etadi. Shunday qilib kampirning o'g'li bir shahardan mol sotib olib, uning boshqa shaharda olib sotadigan xo'jayinga sherik bo'lib oldi. Savdo karvonining xo'jayini firibgar ekan. Bechora o'smirni begona shaharda pulsiz, buyumsiz qoldirib, bor shundan o'g'irlab qochib ketgan. Icha balog'atga yetsa, qachonlardir qarzini qaytarar, ammo hozircha quruq va'dalar olyapman xolos. Baribir men yutqazmadim, chunki bilaguzukning narxi men bergan pullardan ancha baland. Kampir sendan maslahat so'ramapti-da, qarzdan ko'ra anchagina foydali bo'larmidi? Afsuski maslahat so'ramadi. U ayol o'g'lini davlatmand, qo'lini cho'zsa har tarafga yetadigan qudratli kishi sifatida tasavvur qilib, hech narsani eshitishni istamadi. Tavakkal qilayotganimni bilardim-u, lekin kampir garovga qo'yayotgan bilaguzukni ko'rib, yo'q deya olmadim. Manavi esa hikoyasini davom ettirdi maton. Uni tug'ilgan qora arqonni sandiqdan chiqarib, tuyalar savdosi bilan shug'ullanadigan Nibaturga tegishli. U kattaroq uyur poda sotib olmoqchi bo'lsa-yu, puli yetmasa, menga murojaat etadi. Nibaturu oqil savdogar, men unga ishonaman. Shuning uchun so'raganini beraman. Mening ishonchimni oqlagan bir so'zli tojirlar Babilonda anchagina. Ularning garovga qoldirgan buyumlari sandig'imda ko'p turmaydi. Diyonatli savdogarlar shahrimizning faxri. Babilonda savdo-sotiq doimo avjida bo'lishi uchun ularga yordam berishdan ham manfaatdorman. Maton sandiqdan bir yuzadan uyib ishlangan qo'ng'izchani olib, nafrat ila polga irg'itdi. Misrdan olib kelingan arzimas mato. Bergan tillalarimni qaytarib olamanmi, yo'qmi? Buning egasi yosh yigitchaga baribir. Qarzingni qachon qaytarasan deb so'rasam, qora qismat meni taqib qilib yotibdi-yu, qanday to'layman? Pulingiz shundoq ham ko'p-ku desa bo'ladimi? Aytchi, men nima qilishim kerak? Buyum yigitchaning otasiga tegishli edi. Bechora o'g'lining orzusini amalga oshiraman deb yer mulkidan, qo'ylaridan mosuvo bo'ldi. Yigitcha oldin muvaffaqiyatli ish olib borayotgan edi. Biroq keyin o'zini buyuk savdogar deb his qildi, ammo bilim va tajribasi yo'qligidan inqirozga uchradi. Yoshlik, beboshlik. Ular boyishning tez va oson yo'lini boylik orqasidan keladigan ko'ngilxushliklardan qidiradilar. Tez foyda olish uchun yoshlar qarzlarga botib, o'ylamay ish boshlaydilar. Qarzsiz qarz olish bu keyinchalik yuqoriga o'rmalab chiqib ketish uchun juda mushkul bo'lgan o'ra misol ekanligini ular anglamaydilar. Umuman olganda yoshlarning qarz olishiga
Men qarshi emasman, aksincha xursand bo'laman. Faqat oldinda oqlona va aniq maqsad bo'lishi shartligini ko'rishimiz kerak. Men ham ilk foydamni qarzga olgan tillalarimdan topganman. Endi men nima qilishim kerak? O'zing aytchi. Ishi ters ketganidan yigitcha tushkunlikka tushib qolgan. Hamma narsaga behafsala, u qarzini to'lash uchun umuman harakat qilmayapti. Otasidan yer, mulk va qo'ylarni tortib olish menga ham og'ir. Sen menga ko'p qiziq voqealarni aytib berding, do'stining so'zini bo'ldirodan. Lekin savolimga javob olmadim. Singlimning eriga 50 ta tilla tangani qarz berib tura beraymi? Bu pullar uning uchun katta ahamiyatga ega-da. Singling ajoyib ayol. Men uni juda hurmat qilaman. Agar uning eri kelib mendan 50 tilla tanga berib turishimni so'rasa, men undan pulni qanday maqsadlar uchun ishlatasan deb so'rardim. Agar u savdogar bo'lmoqchi ekanini, ayni menga o'xshab qimmatbaho toshlar va noyob mebellar oldi sotqisi bilan shug'ullanmoqchi ekanligini aytsa, men yana savdo qilish kasbini bilasanmi? Qayerda arzon narxga sotib olish mumkinligidan xabaring bormi? Keyin uni qaysi shaharda qimmatga sotasan deb so'rardim. Ko'ving hamma savollarimga ha deb javob bera oladimi? Yo'q, javob bera olmaydi, tan oldi odam. U oldinlari menga qarashardi, keyin biroz vaqt do'konlarda ishladi. Unday bo'lsa men unga sening qaroringda oqilli yetishmaydi. Savdogar o'z ishini yaxshi bilishi lozim degan bo'lardim. Orzu havasning o'zi kamlik qiladi. Tabiiyki, ko'vingga qarz bermasdim. Mabodo singlingning eri, ha, men savdogarlarga ko'plab yordam berib yurganman. Qaysi yo'ldan Smirnaga borib, u yerdan arzon garov gilamlarni sotib olishni uddalayman. Babilonda yashaydigan ancha-muncha davlatmand kishilarni taniyman va ularga gilamlarni qimmat narxda sotish qo'limdan keladi deb javob bersa, unda men maqsading xatti-harakating maqtovga sazovor. Agar menga pullarimni qaytara olish haqida kafolat topshirsang, senga jon deb 50 tilla tanga qarz beraman derdim. Lekin kuyoving men hurmatga sazovor kishiman, shuning uchun o'zi kafolat bo'lmaydimi desa, men unga sandig'imdagi har bir tangani juda qadrlayman. Smirnaga ketayotganingda karvoningga qaroqchilar hujum qilishi, qaringni yoki molingni tortib olishi mumkin-ku. Unda qarzingni qanday to'laysan derdim. Bilasan Murodan, tilla bu mening moli jonim. Uni qarzga berib yuborish juda oson, ammo o'ylamay ish qilinsa chapak chalib qolaverasan. Bergan tillalaringni qaytib kelishini ta'minlay olsagina u aqlli odam bo'la oladi. Tashvish tushkunlarga taqdiru azaldan kaltak yeganlarga yordam berish savobli ish albatta. O'z ishini endigina boshlamoqchi bo'lib turgan yoshlarga ham yordam qo'lini cho'zish foydadan xoli emas, chunki men ular hayotda muvaffaqiyat qozonib, hurmatli kishilarga aylanishlarini istayman. Ammo ko'maklashish oqilona bo'lmoq lozim. Aks holda boshida hikoya qilib berganimdek, eshakning holatiga tushib qolish mumkin. Yana savolingga javob bermadim-a? Quloq solradan. 50 ta tillani o'zingda qoldir. Sening mehnating evaziga berilgan mukofot faqat senga tegishli va ulush so'rashga hech kimning haqqi yo'q. Mabodo o'zing xohlasang va tillalaringni qarzga berib 3 hissa ko'paytirib, qaytarib olishga ko'zing yetsa, unda marhamat. Tilla o'lik mol bo'lib yotishga men ham qarshiman, ammo tavakkal qilishni ham yoqtirmayman. Xo'sh, nayza yasovchi usta bo'lib ishlayotganingda necha yil bo'ldi? 3 yil. Podshohimizning sovg'asini hisobga olmaganda qancha pul yig'ding? 3 ta tilla tanga. Har yili bittadan tilla yig'ish uchun anchayin kamtarona hayot kechirgandirsan. Xuddi shundoq. Chi, hayot lazzatlaridan voz kechib 50 yil og'ir mehnat qilib sen 50 tilla tanga yig'a olasanmi? Ha, albatta. Singling uzoq yillar qiyinchilikda mashaqqat chekib topilgan 50 tillani o'zini buyuk savdogar hisoblayotgan erining orzu-havaslari domiga tashlay oladimi? Agar sening so'zlaring bilan gapiradigan bo'lsam, menimcha bunday qilmaydigan bo'ladi-yo. Unda singlingning uyiga borganda, men 3 yil ertadan kechgacha nafsimni tiyib mehnat qildim. Har bir og'ir kechgan yilda bittadan tilla orttirdim. Sen mening suyukli singlimsan. Ering savdogar bo'lmoqchi ekan, qarshiligim yo'q. Ammo ering menga o'z savdo rejasini ko'rsatsin. Agar do'stim maton oqlona tuzibdi deb ma'qullasa, unda men hech ikkilanmay pullarimni qarzga berib turaman. Va ering muvaffaqiyat qozonib olishini isbotlashi kerak degan. Agar kuyoving qo'lidan biror ish kelishini isbotlay olmasa, pulni qaytaraman degan so'zlari quruq gap xolos. Bu sotiqdan juda ham ko'p tilla ortib kelayotgani uchun ham men hamkorlik bilan shug'ullanaman. Mening ortiqcha tillalarim boshqalarning pul ishlab topishida yordam berishini istayman. O'zim ham albatta. Bundan albatta men manfaatdorman, lekin bu tillalarimni duch kelganiga osonlikcha berib yuboraman degani emas. Axir men ham ularni og'ir mehnat qilib topganman-da.
Shuning uchun qaytarishlariga ko'zim yetmasa va foyda ko'rishga ishonmasam, hech qachon qarz bermayman. Men senga Rodan mana bu ajoyib sandiqlarning ko'p sirlarini ochdim. Buning ichidagi buyumlarga qarab turib, sen insondagi ojizona uy-havaslari qaytarishing sira iloji bo'lmasa-da, baribir qarz olaverishdek ulkan xohishni tasavvur qilasam. Ko'pincha katta umid ko'zi bilan boqilgan tadbirlar mehnat qilishga loyiqat va o'quv yo'qligi bo'yicha puch ham xayolga aylanadi. Hozir sening yoningdagi tillalar Rodan senga yana ham ko'proq tilla ishlab berishi mumkin. Agar boyligingni asrab avaylasang, tillalaring senga katta daromad keltirib, hayotingni quvonch va shodliklarga to'ldiradi. Mabodo ozgina ehtiyotsizlik qilsang, tamom, pullaring qo'ldan ketib, umringning oxirgacha afsus nadomat qilib o'tasan. Hamyoningda saqlayotgan tillalarni nima qilmoqchisan? Asrab qolmoqchimisan? Yaxshi javob berding, ma'qulladi Maton. Ko'ryapsanmi, sening birinchi xohishing boyligingni asrab qolish. Nima deb o'ylaysan? Tillalaringning singlingni eriga bersang, qaytarib olishga ko'zing yetadimi endi? Pullarim qo'ldan ketadimi deb qo'rqaman, chunki u tillani aylantirish san'atidan bexabar. Demak, boshqalar oldidagi mas'uliyat haqida o'zingni qiynab turli xayollar bilan boshingni qotirma. Agar oilangga va do'stlaringga yordam bermoqchi bo'lsang, boyliging qo'ldan ketmaydigan boshqa usul top. Esdan chiqarma. Oson boyishlik xom xatolar rejalarga boyligingni tiksang, tillangdan mosuvo bo'lasan. Agar tillalaringni asrab qolsang, ularni nima qilmoqchisan? Menga ishlab ko'paytirishlarini istayman. Yana oqlona javob bering. Tilla savdoda aylanib daromad keltirish uchun yaratilgan Allohning ne'matidir. Aql zakovat bilan ishonchli amaliyotda aylantirilsa, insonning boyligini yoshligidayoq 2 barobar ko'paytirishi mumkin. Agar tavakkaliga ish tutsang, pul oluvchini yaxshilab surishtirmasang ham xavf ostida qoladi. Sen ishonchli, kafolatli, halol odamlar bilan hamkorlik qil. Bemaqsad ko'p so'zlovchilardan qoch. Shuning uchun darhol ulkan foyda olishni orzu qiluvchi takasaltanglarni amalga oshmas rejalarga hech qachon uchma. Ular odatda savdo-sotiq san'atini bilmaydilar. Ozroq daromad olsang-da, biroq boyligingni umring davomida asrab qolasan. Hamkor qidirsang, tajribali, ishida muvaffaqiyatga erishgan, aql-hushli tojirlar orasidan qidir. Shunda sening tillalaring ularning rahbarligi ostida doimo daromad keltiraveradi. Shunda sen o'z otalarining dono maslahatlaridan foydalana olmagan boy xonadonning o'g'illari yo'liqqan qismatga duchor bo'lmaysan. Rodon dono pand nasihatlari uchun do'stiga minnatdorchilik bildirganida Maton yana gap boshladi. Podshohning sovg'asi senga buyuk donishlik manbai bo'lib xizmat qilsin. Chindan ham 50 ta tillangni asrab qolmoqchi bo'lsang, juda ehtiyot bo'lishing kerak. Yo'lingda seni juda ham ko'plab shaytoniy hislar kutib turibdi. Sendan maslahatni ayamaydi. Ulkan foyda olishni ko'zlovchi rejalar taklif qilinadi. Biroq mening sandig'imdagi buyumlar tarixi seni ogohlikka chorlasin. Mabodo puling qaytib kelishiga ko'zing yetmasa, bitta tangani ham qarzga bera ko'rma. Mabodo yana mening maslahatimga ehtiyoj tug'ilsa, xohlagan paytingda uyimga kelaver. Mana qara, sandig'imning qopqog'iga o'yib yozib qo'ygan so'zlarni o'qi. Menimcha ushbu maqol ham qarz ko'targanga, ham pul berganga bir xil taalluqli. Ulkan afsus nadomatdan ko'ra ozgina hushyorlik afzal. Babilon devorlari. Keksa jangchi Banzar Babilon devorlarining cho'qqisiga olib chiquvchi yo'lakni qo'riqlab turibdi. Yuqorida askarlar devordan oshmoqchi bo'lgan dushman qo'shinlariga qarshi mardonavor jang qilmoqdalar. Buyuk shahar va unda yashovchi 100 minglab aholini hayot mamoti hozir askarlarning jasoratiyu uddaburonligiga bog'liq bo'lib qolgan. Tevarak atrofda hujumga o'tgan yovning hayqiriqlari, askarlarning baqir-chaqiri, minglab otlarning kishnashi hukmron. Bronza darvozaga zarb bilan urilayotgan nayzalarning to'qqillashi eshitiladi. Ko'chada shundoqqina darvoza ro'parasida kamonlar bilan qurollangan bo'linma turibdi. Unchalik ko'p bo'lmagan bu qo'rqmas o'smirlar mabodo dushman shaharga yorib kirsa, hujumni qaytarishga shay turibdilar. Babilonning asosiy qo'shini hozir podshoh bilan sharqqa yurish qilib ketgan. Endi hech kim dushman hujumini kutmagani bois shaharni himoya qilishga ozroq askarlar qoldirilgan edi. Kutilmaganda shimoldan assiriyaliklarning qo'shini mormalaqdek yopirilib kelib qoldi. Mana endi shaharni himoya qilish butunlay Babilon devorlariga bog'liq. Banzarning oldiga shahar aholisi yig'ila boshladi. Qo'rqib ketgan odamlar jangning borish haqidagi har bir yangilikni jon quloqlari bilan tinglar, tinimsiz ichkariga olinayotgan yaradorlar va halok bo'lganlarning oqimini chuqur qayg'u va umidsizlik bilan kuzatib qolardilar. Hujum
Rosa cho'qqisiga yetdi. 3 kunlik qamaldan so'ng düşman bor kuchiga qo'shinini shaharning shu qismiga ayni darvozaga tashladi. Himoya askarlari devorning tepasida unga tirmashib chiqayotgan yovni tinimsiz o'qqa tutishar, ustilaridan qaynagan moy quyishar, devor ustiga chiqib olishga ulgurganlarni esa nayza sanchib o'ldirishardi. Biroq düşman ham tek o'tirgani yo'q. Babilon askarlariga qarata kamondan yomg'irdek o'q yog'dirib yotibdi. Ro'y berayotgan dahshatli hodisa-yu yangiliklarning qoq markazida bo'lgan keksa banzar darvozaga hammadan yaqin turganidan yangi hujum nafasini ilg'ardi. Qari savdogar unga yaqinlashdi. "Aychi, rostini ayt, yalindu. Düşman askarlari shaharga kira olmaydimi? Mening o'g'illarim hozir shoh bilan birga bechara xotinimni himoya qiladigan kishi qolmagan. Oh, axir ular bor shudimizni o'g'irlashadi-ku. Mening taomlarim, la'natlar hech narsani qoldirmaydilar. Biz qarib qolganmiz, bizni hatto qullikka ham olishmaydi. Ey voh, ochlikdan o'lib ketamiz chog'i. Ayt, axir yo'q shaharga kiradimi?" "Tinchlaning, hurmatli tojir," deya javob qildi jangchi. "Babilonning devorlari mustahkam. Bozorga qayting-da, shahar devorlari podshohning xazinasini qo'riqlagandek, sizlarni ham boyliklaringizni himoya qilishini aytib, xotiningizni tinchlantiring. Devorga yaqinroq yuring, bo'lmasa uchib ketayotgan o'qlar yaralab qo'yishi mumkin." Qariya ketishi bilan uning o'rnini chaqaloq ko'targan juvon egalladi. "O janobim, devor tepasida nimalar bo'lyapti? Men yarador erimni tinchlantirishim kerak. Rostini ayting, yarador bo'lib istimada yotsa-da, qo'liga qurol berishlarini talab qilyapti. Meni va bolasini himoya qilmoqchi. Erimning aytishicha, agar dushman shaharga kirib olsa, hammani ayamay qirib tashlarmish. Senga ham aytaman, ey ayol, Babilon devorlari sening ham chaqalog'ingni ham himoya qila oladi. Anavi yov qo'shinning ustiga qaynagan moy quyotgan askarlarimizning qichqiriqlarini eshitmayapsanmi?" "Eshityapman. Lekin darvozaga urilayotgan qurol zarbalari ham eshitilyapti-da. Eringning yoniga qayt. Devorning mustahkamligi yo har qanday hujumga chidash berishini unga ayt. Devor tepasida chiqa olgan har bir dushman shu zahoti yanchib tashlanyapti. Ehtiyot bo'l, devor yonidan ket." Banzar o'zini chetga olib, og'ir sovut kiygan jangchilarni o'tkazib yubordi. Bronza qalqonlarini jangillatib, nayzalarini mahkam changallayotgan askarlar yugurib o'tib ketishar, banzarning yoniga kichkina qizcha paydo bo'ldi. "Jangchi amaki, biz o'lmaymizmi?" so'radi qizaloq ko'zlari namlanib. "Askarlarning baqirishlarini eshityapman, qonga belangan odamlarni ko'ryapman. Men qo'rqib ketyapman. Endi bizning oilamiz, onam, kichkina ukam va beshikda yotgan singilchamga nima bo'ladi?" Tajribali jangchining ko'zlari qisilib, vujudi mag'rur tus oldi. "Qo'rqma shirin toyim," bolaga dalda berdi. "Babilonning devorlari seni onangni, kichkina ukachangni va beshikda uxlayotgan singilchangni ham himoya qila oladi. O'z fuqarolarini har qanday yovdan asrash uchun ham 100 yil oldin Malika Semiramida shu devorlarni qurdirgan. Hali hech kim shu devorlarni buzib kirolgan emas. Uyingga qaytganda Babilon devorlari barchani bemalol himoya olishini onang va ukalaringga ayt. Kunlar va tunlar almashsa-da keksa banzar postini tark etmadi. Har soatda uning ko'zi oldida yuzlab shahar himoyachilari jangga kirar, keyin ularni yarador yoki o'lik holatda devordan tushirib olishardi. Atrofida esa oldingidek qo'rqib ketgan shahar aholisi guvullar va devor mustahkammi deya savol berishdan charchamas edi. Ularning hammasiga banzar bir xil, Babilonning devorlari barchamizni himoya qila oladi deya mag'rur javob berardi. Dushman qayta-qayta uyushtirayotgan hujumlarni kuchaytirib 3 hafta yo 5 kun davom etdi. Yonidan olib o'tib ketayotgan yarador jangchilarning tanasidan oqqan qon oyoqlari ostini qonli balchiqqa aylantirgani sayin banzarning lablari qimtilab, ko'zlari qahrli tus olardi. Yov kun sayin devorga yaqinlashar, har tunda halok bo'lgan askarlarning murdalari devor yonidan olib ketilib, qir adirlarda dafn etilardi. 4-chi haftaning 5-chi tuni hujum shiddati susaydi. Unga quyosh nurlari chekinib, ortiga qaytib ketayotgan dushman askarlaridan ko'tarilgan changni arang yorib o'tdi. Shahar devorlari ustini g'alabadan darak beruvchi hayqiriqlar tutib ketdi. G'alaba qozonishganlariga endi hech kim shubha qilmasdi. Himoyachilarning baqir-chaqiri shahar ko'chalari va maydonlarida aks sado berganda, butun aholi yopirilib, uylaridan chiqib, ko'chalarni to'ldirib yubordi. Salkam bir oydan beri qo'rquv, tahlika ostida yashagan odamlar endi quvonchdan tinmay hayqirardilar. Shaharning eng yuqori ibodatxonasi, Valning minorasidan
g'alaba salyuti ucha boshladi. Osmonda tez yoyilayotgan ko'k tutun yangilikdan hammani xabar etmog'i darkor edi. Babilonning devorlari buyuk himoya vositasi ekanligini yana isbotlab, shaharning bitmas tuganmas boyliklarini asrab qoldilar va aholining tinchlik farovon turmushini ta'minladilar. Babilonning asrlar davomida zabt etib bo'lmas tog' misol sabot bilan turganining sababi shahar har tomondan batamom himoyalangan edi. Boshqacha bo'lishi ham mumkin emasdi-da. Babilon devorlari hali hanuzgacha insoniyatning himoyaga muhtojligiga buyuk namuna bo'lib kelmoqda. Bu ehtiyoj azaldan insonning tabiatida bor. Bugungi kunlarda ham odamzod o'zini turli usullarda asrashni o'rgangan bo'lsa-da, himoyalanishga bo'lgan ehtiyoj aslo susaymagan. Mamlakat va uning fuqarolari mudofaasi va himoyasi ham aholining yurtning taraqqiyot darajasi bilan bog'liq. Himoyasi kafolatlanmagan yurtda aslo barqarorlik, xotirjamlik va rivojlanish bo'lmaydi. Har qanday balo-ofatlardan avvalo Xudo, keyin yana bizni sug'urta jamiyatlarining bankdagi hisob raqamimizning ishonchli rejalarga kiritilgan dasmoyalarimizning mustahkam devorlari himoya qila oladi. Himoyasiz qolish kelajakni barbod etadi. Babilonlik tuyafurush. Kishi qanchalik och bo'lsa, uning ongi o'ta aniq ishlab, burni ham taom isini yanada o'tkirroq his qiladi. Me'dasi musaffo bo'ladi. Oshqozoni to'lib ketgan kishilarning hazm a'zolari yomon ishlaydi. Me'dada badbo'ylik kuchayadi. Hazm bo'lmagan ovqat qoldiqlari badanda qizish va terida turli toshma hamda qichish paydo bo'lishiga sabab bo'ladi. Og'izdan chida bo'lmas badbo'ylik anqib turadi. Bunday holat odamni lanch qilib miyani g'ovlatib yuboradi. Azurning o'g'li Tarkat xuddi shundoq o'ylardi. 2 kun ichida bechora faqat begona bog' devoridan osilib tushgan shoxdan uzilib olgani 2 dona anjir mevasini yedi xolos. 3-uchinchisiga qo'l uzatishga ulgurmadi, chunki bog' sohibasi kirganicha u tomon yugurib kelardi. Bozorda bemaqsad sang'ib yurarkan ayolning shang'illashi Tarkatning qulog'i ostidan ketmas va ayni o'sha manzara uni sotuvchi kampirning savatidagi ishtahani qitiqlayotgan mevalardan o'g'irlashdan tiyib turardi. Babilon bozorlari issiq totli turli tuman yemaklarga to'la ekanligini u oldin o'ylab ko'rmagan ekan. Bozordan chiqib Tarkat mehmonxonaga yaqinlashdi va oshxona oldida u yoqdan bu yoqqa yurardi. U biror tanishi uchrasa-yu, 1-2 chaqa qarz olishga puli bo'lsa, mehmonxona sohibi o'zini xush kutib olishiga ishonar edi. Puling bo'lmasa, ovqat olib yeyish ro'yoga aylanadi. Chuqur xayollarga cho'mganidan o'zi uchrashishni aslo istamagan oriq bo'y uzun tuyalar savdosi bilan shug'ullanuvchi dabazirga to'qnashib kelib qoldi. Ba'zan 3-4 chaqa kumush tanga qarz ko'tarib turadigan barcha haqdorlari ichida u dabazirdan hayqardi, chunki undan olgan pullarni belgilangan muddatda qaytarmay xotirjam yuraverardi-da. Dabazir uni ko'rib xursand bo'lib ketdi. Ana, Tarkat ham shu yerda ekan. Seni izlab yurgan edim. 1 oy oldin 2 chaqa pul qarz olganding. Undan oldinroq esa 1 kumush tanga bergandim. To'g'rimi? Bugun menga pul kerak, qarzingni qaytarsang dedim yigitcha. Uchrashganimiz yaxshi bo'ldi dedi. Joyida qotgan Tarkatning yuzi bo'g'rilib ketdi. Hozir qorni surnay chalayotgandi. Dabazir bilan tortishishga aslo toqati yo'q edi. "Ta'sifdaman", ming'illadi Tarkat. "Ammo hozir yonimda kumush tanga tugul bir chaqa ham yo'q. Unda topib kel", qistadi Dabazir. "Og'ir damlaringda senga yordam berganman. Esingdami? Yana otangning eski do'stiman. Menga qarzingni qaytarish uchun 1-2 tanga topib bera olasan-a? Hech omadim chopmayapti, shuning uchun pul topolmayapman." Omadim kelmayaptimish. Xudoning qahrini keltirma. Qarzini to'lashga harakat qilmay, yana qarz ustiga qarz oladiganlarning barini omadsizlik ta'qib etaveradi. Men bilan yur, o'g'lim, to'min ovqat tanovul qilgunimcha gaplashib olamiz. Senga bir voqeani aytib beraman. Dabazirning gaplariga umuman toqati bo'lmasa-da, dasturxonga taklif qilyapti-ku deb o'ylagan Tarkat uning oldiga chiga tushdi. Dabazir yigitchani yemakxonaning eng chekka burchagiga boshlab borgach, ikkovlari kichkina gilamchalarga chordona qurishdi. Oshxona xo'jayini Koskor jilmayib ularning oldilariga kelganida Dabazir beparvo unga buyurdi. Desertga yog'liqqina kalta kessak, yashlab qovurib ustidan sovus quyilgan ichki yog'i, non va ko'plab meva-cheva keltir. Qornim och, bir mazza qilay. Ha, darvoqa, do'stimni ham yodingdan chiqarma. Unga bir kosa muzdek suv ber. Bugun tashqari ancha issiq. Tarkatning ko'ksini bir nima tindalaganday bo'ldi. Nahotki mana bu nusxa totli ichki oyog'ini paqqos tushirayotganida uning ro'parasida o'tirib olib suvning o'zini ichishga majbur bo'lsa-ya, Tarkat gap topolmay g'ilt etib yutindi. Ammo jim o'tirish Dabazirga yot edi. U jilmayib yon atrofdagi xo'randalar bilan so'rashib chiqqach, gapida davom etdi.
qaysidir kuni Urfadan qaytgan savdogarlar bilan gaplashib qolgandim. U yerda bir boy yashar ekan. O'sha boyning sariq rangli tekis toshi bor ekanki, egasi uni derazasiga o'rnatib, uyini yomg'ir suvlaridan himoya qilar ekan. Savdogarning aytishicha, o'sha toshning ajoyib xususiyati bo'lib, u orqali tashqariga qarasang, atrof umuman boshqacha ko'rinarmish. Tanishim ham ruxsat so'rab toshga qaragan ekan, butunlay boshqacha manzarani ko'ribdi. Nima, seningcha olam odamning ko'ziga boshqacha ko'rinishi mumkinmi? Nima deysan? Bir narsa deya olmayman deb qo'rqaman, dedi yigitcha ko'zlarini davazirning oldida katta tovoqda o'zidan bug' chiqarib yotgan go'sht bo'laklaridan uzolmay. Dunyo umuman boshqacha ko'rinadi, men buni bilaman, chunki o'z boshimdan o'tkazganman va hozir shu voqeani so'zlab beraman. Iya, davazir hikoya boshlarkan shivirladi yonlarida tushlik qilayotgan kishi sherigiga va gilamchasini surib yaqinroq o'tirib oldi. Yemakxonaning boshqa mijozlari ham davazirni tinglash uchun taomlarini ko'tarib kelib, yarim doira hosil qilib joylashdi. Tarkat ularning hayajonli g'alag'ovurlarini eshitar, qo'llarida changallab olgan totli go'sht parchalarini ko'rar, faqat uning oldida taom yo'q. Davazir unga ovqat taklif qilmadi, hatto likopchadan tushib qolgan nonni ham ravo ko'rmadi. Hozir so'zlamoqchi bo'lgan hikoyam, deb gap boshladi davazir, qo'lidagi qovurilgan echk oyog'idan tishlab uzib olish uchun bir oz tinolgach. Yoshligimda bo'lib o'tgan tuyalar savdosi bilan shug'ullana boshlashimga ham o'sha voqea sababchi bo'lgan. Men qachonlardir Suriyada qul bo'lganimni oralaringdan biror kishi biladimi? Bu gapdan tinglovchilar don qotishdi. Hammani lol qoldirganidan xursand davazir go'shtdan yana bir tishlab davom etdi. Yoshligimda igar yasovchi usta bo'lgan otamning hunarini o'rgandim. Otam ikkovimiz uning ustaxonasida ishlardik. Men yosh xotinim bilan yashardim. Yoshligim va tajribasizligim tufayli ishlab topganlarim o'zimning va chiroyli yosh xotinimning ehtiyojlarini arang qondirardi. Otamning hurmatidan do'konlar menga mollarini nasiyaga bera boshlashdi. G'urligim, beparvorligim sabab ishlab topgan pul miqdoridan ko'proq sarf qiluvchi kishi o'z havas xohishlari quliga aylanadi. Shu yo'l orqali kelajakdagi balo ofatlarini chaqirib olishini hali bilmasdim. Shuning uchun orqa ketiga qaramay, xotinimga qimmatbaho liboslar, uyga chiroyli buyumlar sotib olaverdim. Avvaliga hammasi silliq ketdi, keyin ishlab topayotgan pullarim yashashga va qarzlarimni to'lashga yetmayotgani ma'lum bo'ldi. Haqdor do'konlar olgan mollarning pulini qaytarishimni talab qilib, meni ta'qib eta boshlaganlarida hayotim do'zaxga aylandi. Men do'stlarimdan qarz olar, lekin ularga ham pullarni vaqtida qaytara olmasdim. Ishim kundan kun chappa keta boshladi. Xotinim otasining uyiga qaytdi. Men esa Babilonni tark etib, boshqa shaharda omadimni sinab ko'rmoqchi bo'ldim. 2 yil notinch va besamara darbadarlikda o'tdi. Men savdo karvonlarida savdogarlarga xizmat qildim. Tezda himoyasiz karvonlarni talaydigan qaroqchilar to'dasiga qo'shilib oldim. Albatta bu otam va o'zimga la'nat keltiradigan mashg'ulot edi-yu, ammo men dunyoga rangli oyna orqali qarar, qanchalik tuban ketganimni tushunmasdim. Birinchi talonchilikda oltin, shoyi va boshqa qimmatbaho buyumlar olib ketayotgan boy karvonga hujum qilib, juda katta o'ljalarga ega bo'ldik. Keyin tillalarni Ginir shahrida sovurib, tezda yeb ichib yubordik. Ikkinchi safar esa omad kulib boqmadi. Talon-torojdan so'ng bizga karvon sohiblari yollagan mahalliy qala jangchilari hujum qilishib, hammamizni asir olishdi. Ikki to'da boshimizni qatl etib, guruhning boshqa a'zolari Damashqqa borib, qip yolg'onchi chintirib, qullikka sotib yuborishdi.